O'zbek mumtoz adabiyotining yorqin vakili, buyuk shoir, iste'dodli sarkarda, Boburiylar sulolasi asoschisi Temuriy Zahiriddin Muhammad Bobur millatimizning eng yorqin vakillaridan biridir. Humoyun Mirzo, Kamron Mirzo, Askariy Mirzo va Xandon Mirzolardir. Bobur Mirzo haqida qilgan eshitish shundaydir. Saxovat va mardligi, iste'dodi, san'atga bo'lgan muhabbati va u bilan shug'ullanish borasida Osiyo podshohlari orasida Bobur Mirzoga teng kela oladigan birorta ham podshoh topilmas edi. Zahiriddin Muhammad Bobur portreti 1605-1615 yillarda chizilgan bo'lib, hozirda Londonning Britaniya muzeyida saqlanadi. Zahiriddin Muhammad Bobur yo'lda uchragan har qanday daryoni kesib o'tar edi. Aynan Qashqadaryosini 2 marta kesib o'tgan. Boburning Boburnoma asariga qadar Hindiston bunchalik o'rganilmagan va mazkur asar Hind olimlarining mamlakatni yanada chuqurroq o'rganishga zamin yaratgan. Zahiriddin Muhammad Bobur o'z davrining taniqli shoir va yozuvchilari bilan xatlashadi. Bir kuni Alisher Navoiyga o'zining she'riy bitiklarini yuboradi va Alisher Navoiydan ijodining ma'qullangan satrlarini oladi. Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining Boburnoma asarida Alisher Navoiyni ilm-fan va san'atning asoschisi deb ta'riflab o'tadi. Zahiriddin Muhammad Boburning buyuk shaxs sifatida respublikamizning barcha viloyatlarida uning haykali o'rnatilgan. Oliy ta'lim muassasalari, joy nomlari, maktablar va kutubxonalar Zahiriddin Muhammad Bobur nomida o'z faoliyatini yuritmoqda.